Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Diqqat qilasiz, Omon Amon muxlislari. Salom, salom, yor, yor, kelin, salom, yor, yor. Assalomu. Rustambekka ham bir salom bo'lsin ertalabdan mana. Rahmat, rahmat. Kelinlikdagi salomlar esinglarda qolsinda, keyin ham xo'p bo'ladi. Kelinlik maqomi muborak bo'lsin. Man baxtli kelinman deb o'ylayman. Kuyov bola ham san'at sohasidanmilar? Konservatoriyani bitirganlar turmush o'rtog'im. Mard yigit shunday bo'ladi-da. Qiz o'rtoqlarim ko'p xafa bo'lib qolishdi. Uzr so'rayman. Ertalab nechida uyg'onyapsiz endi, Yulduzxon? Uxlab qolamiz ba'zida. Oyijon ba'zida telefon qiladilar. O'g'lim, turinglar deb qo'yinglar. Ular bilan ozgina tortishib qolsak ham сразу oyijonga aytaman. Bag'ri kenglik bu, albatta. Albatta. Biz sizga o'sha eng go'zal kelinlik baxtini tilaymiz. Sizlarni duo qilishyapti. Ilohim, O'zbekistonimizdagi eng baxtiyor, eng mustahkam oilalardan biri bo'lsin oilangiz.